Bularning oyoqlarini ko'ringlarki, oyoqlariga muzasi bor. Do'stlar, salomlar hammalaringizga. Ertanglaringiz ham xayrli bo'lsin, juma kunlaringiz ham shunan. Do'stlar, ko'ringlar bu qorlarni, bulutlarni ko'ring. Tog'lardan ham quyiga, bizlardan ham quyiga, bizlarning ham motorimizning holini ko'ringlar do'stlar. Biroz vaziyat xarob bo'ldi, pamparlarni ham urdik. Ammo chiqishning imkoni yo'q bu yo'ldan. Bir ko'ring sizlar do'stlar, bir ichdiga bu suvlar kelib yotibdi. Bu tarafdan endi mana shu yerdan chiqmoqchimki, ikkita korgar ishlab turibdi. Inshaalloh shu yo'ldan chiqsak deb. Bularning oyoqlarini ko'ringlarki, oyoqlariga muzasi bor. Ko'ringlar, tunin oqshom men ham kullan loyga botdim-u. Oyoqlar sog', hatto yaxlab qolgan. Inshaalloh degan do'stlar, barnoma safari ham bizlarni biroz qiladi bu barnomamiz. Keling, xayr bo'lsin. Inshaalloh sizlar bizlarni boz ham men har doim sizlar bilan kommentariyalarda yozib turinglar, obuna bo'linglar. Badaxshon viloyatining qorlarini ham ko'ringlar do'stlar.